Assalomu alaykum, Chorvador YouTube kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz sizlar bilan navbatdagi yemlanayotgan buqamizni ko'rib o'tamiz. Do'stlar, sizlardan bir iltimos, kanalimizni rivoji uchun like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana bu buqamizni do'stlar, silos, kunjara, kepak hamda shakallar berib boqyapmiz. Ko'rishlar mumkin. Mana jonivor hozirgi kunda kuniga qo'shyapti. O'zi shu 20 kun atrofida kurak yordi, tish chiqardi. O'zi asli mol kurak yorgandan keyin ham o'ziga olishi yana ham yaxshilanadi. Bo'lib hozirgi kunda kunlarimiz yana ham isib, ancha to'lib, hali yaxshi o'ziga olyapti. Jonivor rosa yog'siz semiryapti. Ko'rishlar mumkin, mana do'ng'azalar tagida ham qup-quruq, ana shu yog'i hech qanaqa nimasi yo'q. Va oyog'ini oralari ham, badanlari ham ancha sergo'sht, yog'siz, ancha yaxshi порода. Bu kalmik порода, shunaqa nimada bo'lsa kerak. Endi bu sementalga gibrid bo'lgan, shuni hisobigadir balki ancha yog'siz bo'lib yaxshi qo'shyapti. Mo yelkalari ham, bo'yinlari ham, mana qo'llari ham ancha yaxshi, to'shlari ham, oldi orqasi bir xilda yaxshi mol. Olinganda bu mol yashurdan chiqqan mol edi. O'zi asli yashurdan chiqqan mol ham tuzalgandan keyin резко o'zgarib ketadi. Balki shuni hisobiga ham ancha o'ziga olishi yaxshi bo'lib, yaxshi ketyapti menimcha. Keyin hozirgi kunda endi mollar ham o'zi yashur bo'lgan mol ham yashur qaytadan qolyapti. Endi biz buni oldini olish maqsadida shu suv berganda suviga margan suvga qo'shib beryapmiz. Ana shu ozgina rangini chiqarib. Endi Xudo xohlasa shu ham bir bunga davo bo'lyapti inshaalloh. Uni oldini olyapti yashurni. Iloyim unaqa kasallik bo'lmasin hech kimniki. Endi sizlarga ham bir maslahat, shuni oldini olish maqsadida endi hozirgi kunda margan suvga biroz qo'shib bersanglar ancha foydali bo'ladi. Xudo xohlasa shu kasalni oldini olgan bo'lib qoladi inshaalloh. Endi bu molimizga hozirgi kunda kepak 1,5 kilo, kunjara shu 1 kilo atrofida beryapmiz bir mahaliga. Silyos shu 7 kilo shunaqa atrofida, shakalliq ham shu 1 kilo atrofida yeyapti. Bir mahaliga shunaqa qilib beryapmiz. Undan ikki mahal beramiz. Ikki mahal berib, обед da suv beramiz. Ozgina shu hasha berib bu molga qo'shib beramiz. Mana yaxshi, lekin mana shu yem deb yelkalari ham ancha to'lib qoldi. Endi sekin kengayapti mana qo'llari ham. Ko'rishlar mumkin, yaxshi ketyapti. Bo'yinlari ham ancha uyg'onashib qoldi. Mana yemlarni yeyapti jonivor, ertalabki yemini berganmiz. Yemini ham ko'rishlar mumkin, rosa jirli, yaxshi yem. Ancha kuchli yem, xudo xohlasa. Lekin endi hozirgi kunda shu silyos arzonlik hisobiga, lekin baribir arzon. Shu bir kuniga 30 ming atrofida yeyapti mollar. Shu katta buqam shuni atrofida yeyapti. Endi sekin shu rivojlanib, o'sib katta bo'lyapti yana ham. Kilolari ham xudo xohlasa shu 500 kilo atrofida chiqib qoladi, Alloh alam. Omma kepak yaxshi edi, lekin jonivor rosa yog'siz, omma badani ancha yog'siz, sergo'sht, yaxshi buqa bo'lyapti, xudo xohlasa rosalik qassob suyadigan. Mana ko'rishlar mumkin, sekin bunaqasiga ham kengayib, yelkalari ham to'lyapti jonivorni. Rosa endi hozirgi kunda tulayapti o'zi. Rosa tuk to'kib. O'zi bunaqangi yemlanayotgan molni o'zi asli bir iloji bo'lmasa qashloq bo'lsa qashlanadigan narsa qo'yish kerak, bo'lmasam qashlab tursa ham yana ham yaxshi o'zgarib, yaxshi rivojlanadi. Biz ham buni endi ko'p qashlolmaymiz, lekin shu vaqt bo'lmay. Kecha kuni bir vaqt bo'lganda qashlovdik, yaxshi ancha tulab, ham chiroyli ham bo'lib qoldi badani ham. Keyin biz bu mollarni shu mol zotli mollar kelgandan keyin shunaqa qo'yib yuborib boqadigan bo'lib qoldi. Shunaqa qo'yib yuborib, qo'ra qilib boqyapmiz baylamasdan. Shunda ham erkin o'sib, yaxshi semirib, yaxshi o'sib, yaxshi rivojlanar ekan mol. Endi hammada har xil, biz shuni o'zimizni sinab ko'rib bildik, yaxshi ketyapti mollar. Shu qo'yib yuborib boqqanda yaxshi, ancha erkin bo'lar ekan. Anchadan beri shu 1-2 yildan beri shu nimada boqyapmiz usulda. Mollar yaxshi ketyapti, yaxshi o'zgarib, ancha erkin bo'lib, o'ziga olishi ham yaxshi. Bu mollar endi tagi biroz yomonlik hisobiga shu o'zi nimasi bo'lib, ancha yonlarida go'nglar yopishib qolgan. Endi xudo xohlasa tagi bu yog'iga kunlar isib ham ancha qurib nima bo'lib qoladi. Bunaqangi yomon ham bo'lmaydi inshaalloh. Do'stlar, videomiz yakunlaymiz. Kimga yoqqan bo'lsa, layk bosib, foydali maslahat olgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Keyin yana kimda shunday chorva mollar bo'lsa, bizga aloqa chiqinglar. Sizlarni shu mol boqish jarayonlarini обзор qilib, xalqqa ko'rsatamiz. Buni bilmaganlar undan bir foydali ma'lumot olib, bir kimgadir foydali bo'lib qolishi mumkin bu ma'lumot. Bir taklif. Xudo xohlasa, qo'ldan shular xizmatlarda bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh hammamiz chorvamizga baraka bersin.